Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlarga Sankt-Peterburg-Toshkent hamda Moskva-Toshkent yo'nalishlarida qatnaydigan avtobus va mikroavtobus xizmatlarini taklif etamiz. Xizmatlar arzon, ishonchli va qulaydir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi nomerlardan olishingiz mumkin. Bu damazimiz 2015-yil ekan. Salonlar yenge bana. Probegimiz 38 bin yürüyen eken. Kreskesi toza. Ben kreski yok. Temir gazı bu bana. Hozir mashina. Zapas tushgan yo'q hali. Zapaskalar hali tushgan yo'q. 8 ming yurgan xolos. Narxi 60 million deyilyapti. 60 milliondan ozgina kami bor. Kelishilgan narxda berilaveradi. Kreskalar yo'q. Telefon nomer 91-146-74-16. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Mashina yangi. 2015. Ushbu Captiva'miz 2010-yil. Avtomat kolobka. Uchinchi pozitsiya bu. Uchinchi pozitsiya. 121 ming yurgan. Bir 121 ming kilometr yurgan. Narxi 13 ming. Kim 10-yil. 3-chi pozitsiya markasi. 121 ming yurgan. 13 ming dollar aytilyapti. Mashina normal narsasida, gaz qo'yilmagan, kreskasi yo'q umuman. Telefon nomer 91lik kodi bilan 146-74-16. 146-74-16, 91lik. Bemalol Captiva kerak bo'lganlar, bemalol telefon qilishlari mumkin. 3-chi pozitsiyamiz. -2 2014-yil. Kaputni ustida ozgina kraska bor ekan. Ichiga o'tmagan ekan. Bir 130 ming yurgan ekan bu Nexia 2-miz. Temir metani bor. Nima ko'rdingiz? Narxi 66 million aytilyapti. Ha, uzr kechirasiz, 56 million. 56 million narx. Lüks kendisi senir.
130 000 yürüyen 2014 yıl. Telefon numara 91 kodu bilen 146 74 16. Maşinada bitti kapotu da az yine kreske var halas. İçi gütme gel o yani. Benim alalı telefon olur aslında. Bunun eksik ikimiz 2009 yıl hibrit motor. Lüks kendi sanıyor. Salonlar lüks mü ne? %120 yürgen ekan. Hop, tomida ozgina petno bor, tikda joyida petnolar bor. Narxi 42 million aytilyapti. Obrigine, nozni yo'lgan, tinib qoldi. Unda chamaning 42 million narx. Yig'lab yubordi, sizni ko'rdimmi? Ay, shalom. Gazlari bor. Gaz qo'yilgan. Gibrid motor. 2009 yil. Kelishilar narxi. Nexi 2 Lux Conditioner. Bro 6 motor. Akalini gazlari qo'yilgan ekan. Chot kunda aytilgan gaz. 2013 yil. 4-chi akalini gazi bor. Kreski umuman yo'q, toza mashina. Narxi 60 million. Asaga ketdi, ko'yib olaylik. Kilometr qancha? 34 ming. 34 ming yurgan xolos. Mashina yangi. Narxi 60 million. Nexia 1 Sons 2008 yil propan gazi bor. Spildi yaxshi ekan. 6,5 ming. Chetda bo'laman. Propan gazi bor. Pravegimiz 279 ming yurgan ekan. Oh, 3 milyonlar.
kendi sinirleri o 60 milyon daha haydalı yaptı yani. Telefon nabir 91'li gülümden 146-70-16. Bugün eksi 2. 2010 yıl. Gazları var. Bu 6 motor. Bu 6. Пробегимиз. Хош. 373 000 йорган экан. Narxi 60 million aytilyapti. Gazlari bor. 2010 yil. Bitta eshikda ozgina kreska bor. Bugun hamma joyi yaxshi. Eshikda ozgina kreskasi bor. Bitta eshikda. 94 kodi bilan 497-22-06 telefon nomer. Bu 06-imiz 92 yil ekan. Akkumulyatorlar ham yangi. To'r qilingan yangi. Balonlar yangi ekan. O'xtama aka. 20 million ekan narxi. Gazlari bor, zapasida, o'qlari ham chiroyli. Telefon chiqarmay qo'ya. Avtobus 94lik kodi bilan 497-22-06. Telefon egasi mashinani yoz, uzun nomidan. 2009 yil ekan bu. 1.6 motor. Gazlari bor. Я укажу на нас, да? Ханча юрген бу ака? 267 000. 6 000 ди. 267 000 юрген экан. Машинаны көрүп чыктым ака. Бу 56 миллион. Нарх. Темир газлар бар, краскасы умуман жок, тоза. Eski umumen yok. Eli yapıyorum, nakat yapıyorum. Altını mı yok.
Telefon nomer 94 497 2206. Biz jentramiz 2015-yil 2-chi pozitsiya. Gaz qo'yilmagan, benzin. Mashina toza. Umuman kraskasi yo'q. İkinci pozisyon bulamaz. Hop, adli mekanike karakalı. Probegimiz 40 bin yürgen egen. Normalde seslenir. Narxı 96 milyon aytilyapti. İkinci pozisyon 2015-yil. 96 milyon narx, 40 ming probek. Bu jentramiz euro mana endi bilaymanlar ham. Devo 2015-yil. Yili necha yanga mashina? 2015. 15 dekabr. Dekabrda. Gaz mı aldı? Gaz koyulmagan. Probegimiz 22 ming yurgan ekan bu. Kraskasi yo'q, mashina toza. Ikkinchi pozitsiya bu. Karakter mexanika. Kraskasi umuman yo'q, mashina toza. Narxi 104 million aytilyapti. 104 million narx. Normalni sostanada mashina. Euro. Kim bilayman, devo deman. Bu jentramiz 3-chi pozitsiya bunisi. Bu 107 million narx aytilyapti bunga. Pozitsiya avtomat kolobka, Malibu rullar qo'yilgan. Ana luklari bor. Mana bilan ana luklarni boshqarsa bo'ladi. Malibu rullar qo'yilgan, mana monitorli, magnitofonli avtomat kolobka. Probek qancha edi? Probek. Toza kraskasi toza 40 3000 yurgan ekan bu. Gazi bora? Gaz qo'yilmagan. Normalni sostanada.
16'miz 82. Saysan ikinci yıl ekeğe. Ekeğe yenge ekeğe. Daha yüzün. Na 16 milyon. 16 milyon. Sen. Bu jentramız ikinci pozisi. Bir 104 milyon narx aytilyapti. Kami bor. Kami bor. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Eksklyuziv. Yozib oldim. Yozib qo'yilmagan. 15 a? 14-yil. 23 ming yurgan. 14-yil 23 ming yurgan. Lüklər yəni zavadskoy 2-ci pozisiya zavadskoy lüklərləri var. Ha, karobka mexanika mənə oddiy. Mali bir rullar qoyulğan mənə. Bu jentrayam ikinci pozisiya lüki bor boyaga. Üçüncü pozisiya lüki bor mana. Xo'p, mana biz yevro aytganimiz boyaga. Keyin bu 096 ikinci pozisiyamiz. Hammasi bitta odamga qarashli. Faqat jentral bilan shug'ullanadi. Bemalol telefon qilishlar ham mumkin. Telefon nomerimiz 90li 305 74 67. Mana shu 90li yana bittasi. 564 78 31 35 mana 78 35 nömer mana shu 4 nömer ham yetdi. 4 ta jentra bor. Bemalol telefon qilishlar mumkin. 564 78 35 mana shu to'ralasi ham shu yer tegishli mana 4 ta jentramiz bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bu sparkimiz 3-chi pozitsiya 2015-yil. Uchinchi pozitsiya. Pozitsiyamiz 46 million ming yurgan ekan.
46 ming yurgan. Puli. Puli qancha edi? 56 million narx aytilyapti. 56 million narx. Telefon nomer 94-497-2206. Kraskasi yo'q, mashina toza. 56 million narx. Bu Isuzu'muz 2013 yıl ekan. Aka qancha yurgan? Qancha yurgan bu? 94 ming yurgan ekan. 2013 yil ekan. Mashinaning hech qanaqa rasxati yo'q. Gaz qo'yilmagan ekan. Balonlar normal. Narxi 200 million ekan. 200 million. Gaz qo'ysa bo'ladi. Gaz bemalol qo'yib olinadi. Rasxot o'tkazib olishdi shu asosiy rasxot. Balonlar yangi. Zapaskilari bor mana. Telefon nomer 94lik o'dildan 497-2206. 200 million narx aytilyapti 2013 yil. Bemalol telefon qilishni mumkin.